بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم عزيزلر، sizlar bilan bugun hammamiz uchun eng kerakli bo'lgan suhbatlar turkumini boshlashlikni niyat qildik. Bu ijtimoiy muammolar. Hozir eng katta muammolar oilaviy muammolar bo'lyapti. Mahallamizga nazar solaylik, kelin bilan kuyov orasida yoki qaynona orasida janjal bo'lmayotgan oilalarning o'zi yo'q. Nega bunday bo'lyapti? Bizning xalqimiz qadim-qadimdan qaynonani ona o'rnida ko'rib, kelinni qiz o'rnida ko'rib, kuyovni o'g'lim deb bag'riga bosgan xalq emasmi? Ayniqsa mana shunday muammolardan bittasi qaynona va kelin munosabati. Keyingi paytda qaynonalar yosharib ketdimi deb o'ylaymiz. Chunki avvallari qaynonalar yoshlari katta fazilatli bo'lganmi, kelinlarni ko'p ayiblarini kechira olardi. Yoki keyingi paytda qaynonalar erta yosh qaynona bo'lib qolyaptimi? Ba'zan o'zlari hali tarbiyaga muhtoj bo'lib turgan paytda kelinlik bo'lib qolganliklari uchunmi kelinga haddan ziyoda zulm qilishlari kuchayib ketdi. Bugun qaynonalar haqida suhbatlashamiz. Albatta bizning suhbatimizni eshitib turgan Munisa mo'tabar onalarimizdan uzr so'ragan holda, bu hamma uchun emas, har kim o'ziga keragini olsin degan taklif bilan suhbatni boshlamoqchiman. Chunki shunday qaynonalar borki, kelin uchun jonini beradigan. Ammo afsuski, shunday qaynonalar borki, kelinini kerak bo'lsa jonini oladigan. Avvalo, qaynona kim? Qaynona bu bir mushtipar ona. Qaynona bo'lib turgan onaxon o'zini farzandiga baxt va saodat so'rab doim duo qilgan. Allohim bolamga baxt bergin, farzandimga yaxshi kelin ato qilingin deb duo qilganligingiz uchun ham Alloh sizga mana shu kelinni ato qildi. Lekin ba'zan qaynonalar buni esdan chiqarib qo'yadi. O'zlari doim duo qilib yuradi. Allohim meni bolamga yaxshi kelin ato qilingin deb Allohdan so'raydi. Tanish bilishlarini ishga solib yaxshi kelin qidiradilar. Sovchilarni o'rtaga qo'yib uyma-uy yurib kelin topadi. Yaxshiyamki bizni odatimizda kuyov tomon kelinni uyiga boradi. Agar aksi bo'lganda nima bo'lardi dekin qarang. O'zimiz boramiz, o'zimiz topamiz kelinni, unga dunyoni va'dalarini beramiz, oltin tog'lar va'da beramiz. Hamma narsani va'dasini berib olib kelgandan keyin go'yoki kelinimiz ko'chadan o'zi uyimizga kelin bo'lib kirib olgandek muomalamizni boshlaymiz. Bu adolatsizlik. Bu musulmonning xulqi emas azizlar. Mu'min musulmon odam eng birinchi va'dasiga vafodor bo'lish kerak. Hech qaysi sovchi kelinni uyiga borganda siz qizingizni bizga bersangiz unga zulm qilamiz, uni qiynaymiz, uni ertalab sahar turdi turib to kechqurun xubtongacha ishlatishlikka, mana bu xizmatlarni qildirishlikka olyapmiz deb aytmaydi. Buni eshitib turgan hammamiz tasdiqlaymiz. Sovchilar bir xil gap gapiradi. Qizingizni bizga bersangiz uyimizni to'ri qizingizniki bo'ladi. Malikalardek ushlab o'tiramiz. Birorta qo'lini sovuq suvga ham urgizdirmaymiz. Shunday hurmat qilamizki, uyimizni eng zo'r joyini qizingizga bo'shatib beramiz. Bersangiz bizdagiga berasiz. Va hokazo oltin tog'larni va'da qilib gapiradi. Qizni ota-onasi shu darajada bo'lib ketadiki, ko'z oldiga qizini baxtini, saodatini, go'yoki bir malika bo'lib bir xonadonda yurganligini havasi uyg'onib ketib, sizga berdim mana shu qizimni deb yuborganini o'zi ham bilmay qoladi. Lekin to'y bo'lib, qiz u uyga tushgandan keyin butunlay boshqa sahnalar ko'rina boshlaydi. Qizingizni kelin emas, qiz qilib olyapman degan qaynona o'zini uyiga qiz emas, kelin ham emas, balki bitta cho'ri yoki bir qul qilib olgandek munosabatini boshlaydi. Kelin ular uchun xizmatkor. Hamma narsaga ulgish kerak. Ertalabdan kechgacha qaynota, qaynonani xizmati, qaynisingli bo'lsa, u ikkinchi qaynona. Uni zahar tillariga chidashligi kerak. Uni dashnomlarini qabul qilishligi kerak. Shunday holatlar bo'ladiki, kelin faqatgina xizmat bilan ovora bo'lib, na o'ziga aro bera oladi, na erini ko'ynini olaydi. Faqatgina bir narsa, qaynonamdan gap eshitmasam bo'ldi degan tasavvur bilan yashaydi. Alal oqibat muhtaram kuyov to'ramizning ko'ziga kelinimiz sekin xunuk ko'rina boshlaydi. Ko'ngli boshqa jozibador, kelganda yasanib kutib oladiganlarni qumsab qoladi. Bunga qaynona sabab. Qaynona keliniga o'rgatish kerak edi. Turmush o'rtog'ingizga yasaning, mana o'g'limni siz jufti halolisiz. Sizni o'g'limi baxti saodati uchun oldim qizim. Eng birinchi siz mana shu uni duosini oling. Qiyomat bo'lganda qizim sizdan Alloh taolo qaynoningni rozi qildingmi? Qaynotingni xizmatini qildingmi deb so'ramaydi. Eringizni rozi qildingizmi deb so'raydi.
Shunday ekan qizim, hamma e'tiborni turmush o'rtog'ingizga, mani o'g'limga qarang. O'g'lim sizga omonat o'laroq berildi degan qovulda gapirsa qaynona qanday ham yaxshi bo'ladi. Uyalganidan kelin hamma xizmatni qiladi. Lekin bizda aksi, kelin birorta xato qilmaslik kerak. O'zini, yoshligini, o'zini kelin bo'lganligini qaynonalar unutib qo'yaptilar. Muhtarama qaynonalar, aziz onajonlar, siz ham kelinligingizni eslang. Uxlab qolgan kunlaringizni, ovqatni tagiga oldirib olganligingizni, dazmol qalaman deb kuydirib qo'ygan ko'ylaklarni, qaynoningiz buyurgan ishlarga ulgimay qolgan kunlaringizni, qo'lingizni kuydirib olib azor topgan kunlaringizni va hokazolarni eslang. Mana shu paytda o'zingiz niyat qilgan bo'lsangiz kerakki, Alloh menga kelin bersa hech qachon bunaqa muomala qilmayman deb. Lekin nima uchun siz o'zingiz davom etyapsiz? Qaynonalar o'lchovlari juda xato. Qarang, bir qaynonadan kelin haqida va qizini turmushga bergan ekan, qiz haqida savol bo'lyapti. Ikkalasidagi sahna bir xil narsa, bir xil voqea, lekin munosabat ikki xil. Mana shu hikoyani aytib beraman sizlarga. Bir ayoldan so'rayaptilar. Keliningiz qanday? Mana kelin tushirdingiz, yaxshimi? Desa, qaynona ko'ziga yosh olib, peshonam shor ekan. Alloh menga shunaqa kelinni ham beradimi? Qaysi gunohim uchun bu kelinni Alloh menga berdi-kim, bilmadim, deyapti qaynona. Nima qiladi? Kelinim ertalab quyosh chiqquncha uxlaydi. Ovqatlarni bemaza qilib qo'yadi. O'g'limni ba'zan o'zim ishga kuzataman. Hatto poyabzalini artib qo'yishlikka ham yaramaydi. Qo'lidan ish kelmaydi. Biror bir ishni eplab qilganini ko'rmayman. Mana shunaqa peshonam sho'r bo'lmasa, o'g'lim bechora baxtsiz bo'lmasa, shunaqa kelin ham nasib qiladimi? Bilmadim. Bu kelin bilan uzoqqa bora olmayman o'. Haydab yuborsakmikin, boshqa olsakmikin degan o'y kelib qolyapti, deb ko'ziga yosh oldi onaxon. Qizini ham uzatgan edi. So'rovchi qizi haqida ham so'rayapti. Qizingizchi? Qizingiz qanday? Ha, qizimni peshonasi yaltiragan ekan. Alloh shunday bir ajoyib kuyov berdi. Qarang, qizimni erkalatib, sen ertalab sahar turmagin deb uxlatib qo'yarkan. O'zi qizimni bezovta qilmasdan kiyimlarini kiyib, o'zini o'zi eplab ishiga ham ketarkan. Hatto qizim qiynalmasin deb kir mashinani o'zi yuvadiganigacha olib beribdi. Ovqatlarni bemaza qilib qo'ysa, qaynonasi, "Mayli qizim, biz ham shunaqa bemaza qilganmiz" deb uni ehtiyotini qilarkan. Qarang, Alloh qizimga qanaqa baxt ato qildi-yu, o'g'limga qanaqa baxt qarorlik ato qildi, deb javob bergan ekan. O'zi aslini olib qarasiz, ikki tomonda ham bir xil narsa, faqat ikki xil munosabat. Keliningiz ham kimnidir qizi. U ham xuddi siz kabi shunday bo'lishni orzu qiladi. Lekin u narigi tomonda qizi qanaqa ahvolda bo'lishidan qat'i nazar yaxshilikka yo'yayotganini qarang. Shunday ekan, aslida biz nimani eksak shuni o'ramiz. Xalqimizni maqoli bekorga chiqmagan va bir narsani esdan chiqarmaslik kerak. Dunyoda duosi qabul bo'ladigan odamlar bor. Ota-onani duosi qabul bo'ladi. Shubhasiz. Yana bir duo bor. Mazlumni duosi mustajab. Payg'ambarimiz alayhisolatu vasallam aytadilarki, har qanday duo bilan bandani orasida bir parda to'sib turadi, lekin hech qanday to'sissiz boradigan duo bu mazlumni zolimni haqqiga qilgan duosi dedilar. Mazlum kim? Nohaqdan zulm bo'lgan. U qo'l bilan urib zulm qilishlik shart emas. Tili bilan bo'ladigan zulm eng yomon. Qaynonalar odatda tili bilan zulm qiladilar. Mana shu til bilan qilinadigan zulm keliningizni mazlumaga aylantirib, uni duosini qabul qiladigan qiladi. Ko'ziga yosh olib Allohga nola qiladi. Mani aybim nima deb yig'laydi. Natijada uni duosi qabul bo'ladi va qaynona uchun dunyoyu oxiratda azoblar, uqubatlar bo'lishi mumkin. Ana shuning uchun ham muhtarama qaynonalarimiz kelinlarimizga nihoyatda chiroyli muomala qilishlari kerak. Kamchiliklari bo'lsa, uni o'rgatish kerak, ta'lim berish kerak. Ularni o'zini yoshligiga qiyoslash kerak. O'zi ham yoshligida qancha xatolarga yo'l qo'yganini bilishlik kerak. Va shuni barobarida siz o'g'lingizni baxtu saodatini eng birinchiga qo'yishingiz kerak. Siz kelin olishlikdan ko'zlagan maqsadingizni unutmang. Siz bolangizni baxtli, saodatli bo'lishligi, jufti halol bilan yashashligi, zurriyotni davom ettirishligi, bolangizni uyda ham, ko'chada ham baxtiyor bo'lishligi uchun tanlab kelin olgansiz. Bu bolangizni baxti. Shunday ekan, o'z bolangizni baxtiga siz zomin bo'lmang.